qo'shilsa yaxshi bo'ladi nima yo'q nimasi yaxshi bu yaxshiki nimaga bu yerga kelaman immigrantlar deydi narsa deydi ishlaydi narsa qiladi ishi yaxshi bo'ladi qiyinchilik bo'lmaydi patent matem bo'lmaydi yaxshi ishlash bo'ladi O'zbekiston va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik masalasi Rossiyadagi o'zbekistonlik mehnat muhojirlari uchun juda ahamiyatli mavzu. Ular o'zlari uchun eng katta muammo bo'lgan patent solig'idan ozod qiluvchi a'zolikni yoqlashadimi? Buni muhojirlarning o'zlaridan so'radik. O'zbekistonning bu tashkilotga qo'shilishligi iqtisodiy jihatdan O'zbekistonga ozmi ko'pmi foyda bo'lishligi mumkin. Ammo O'zbekistonning daxlsizligiga ham ta'sir ko'rsata olmaydi deyishlik noto'g'ri bo'ladi, chunki bu tashkilot Rossiyaning bosimi, balki bosimi ostidadir, balki Rossiyaning ta'siri katta bu tashkilotda. Lekin O'zbekistonning iqtisodiy jihatdan rivojlanishi uchun barcha narsa yetarli. Faqatgina amaldorlarning xohishi yo'q xolos. Amaldorlar hozirgi kunda misol uchun Farg'ona viloyat hokimi misolida ko'rishligimiz mumkin, ro'mol, soqol bilan bog'lanib qolgan. Iqtisodiy jihatdan ko'tarilishni o'rniga demokratik jihatdan so'z erkinligi va boshqa erkinliklarni ta'minlashning o'rniga ular teskari ish qilishmoqda hozirda. Aksar o'zbekistonliklar kameraga gapirishni istashmadi. Boshqa biz yaqinda kelganmiz. Bilmadim aka. Qirg'iziston aytyapti mana. Ana o'zimizda opa o'zimiz problemamiz o'zimizga aytadi. Yaqinda kelganmiz, boshqadan so'rang qani. Munosabatingiz kerak edi. Yo'q, biz munosabat bildirmaymiz. Munosabat bildirmaymiz. Kerak emas. Stop. Shunga qaramay kamerasi suhbatda muhojirlarning fikrlarini bildik. Unga yaqin suhbatdoshlarimiz patent bekor bo'lishi ehtimolidan xursandligini, bir kishi prezident Mirziyoyev a'zolikka ko'nmasligini taxmin qildi. 6 kishi esa betarafligini bildirdi. Menimcha qo'shilmagan yaxshiroq. Biz uchun bu narsa ancha yengillik yaratadi. Mana shu dokumentlar bo'yicha yengillik bo'lishi mumkin, lekin davlatimizga bu siyosatiga ta'sir ko'rsatadi deb o'ylayman. O'zbekistonda bizni masalan ko'p qarindoshlarimiz, ko'p aholi O'zbekiston ko'p u yerda. Biz qismat tashkil qilamiz. Biz ozgina bizni o'ylab yengillik yaratish uchun davlatimizga ta'sir ko'rsatishiga masalan qo'shilmayman men. Har holda u yerda yaxshi yashagan men uchun ma'qulroq. Biz masalan ishlaymiz, patent uchun ham pul topa olamiz, to'la olamiz. Lekin menimcha davlatimiz mustaqilligi yana ham kuchayib, masalan rivojlanib, O'zbekiston tinch bo'lgani yaxshiroq. Shuningdek, ayrim muhojirlar a'zolik bo'lgan taqdirda ham patentning bekor qilinishi borasidagi istaklari amalga oshishiga shubha bildirishdi. Bu ittifoq O'zbekiston qo'shilgandan keyin patentni Rossiya qoldirishligi ham mumkin. Rossiyada eng ko'p migrant O'zbekistondan keladi. Rasmiy jihatdan 2-2.5 million. Norasmiy kirib kelganlar ham, bu menimcha 3-4 millionga yetsa kerak Rossiyada migrantlar soni. Shu o'sha 2.5 millionni patent to'lagan taqdirda ham Rossiyaga, Rossiya g'aznasiga ozmi ko'pmi anchagina pul nima tushadi. Rossiya ham zarar qilishini xohlamaydi.